Assalomu alaykum, Bahodir Brat kanalining aziz muxlislari va obunachilari. Sizlar bilan yana men Bahodir. Bugungi dasturimiz body kamerasi bo'la turib, o'zining qo'l telefonidan haydovchini videoga oladigan GAI xodimlarining ajoyibona va an'anaga sodiq qolgan usullarini birgalikda tomosha qilamiz. Ketib qolish yo'q, bugungi video roligimiz umuman siz kutmagan mavzuda bo'ladi. Shuning uchun kanalimizga kirdingizmi, videoni ko'rishni boshladingizmi? Boshqa joyga chalg'imasdan oxirigacha ko'rishni odat qiling. Demak, boshladik. Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda bir videorolik chiqdi. Video mashina ichkarisidan qulflab olib YPX xodimiga bo'ysunmagan haydovchi mast holda ekanligi aniqlandi deb nomlangan. Keling, shu videoni birgalikda ko'rib chiqamiz. Shu yilning 19-aprel kuni Karmana tuman hududida xizmat olib borayotgan inspektorlar tomonidan ushbu haydovchi to'xtatilganda avtomashina oynasini ochmasdan, tegishli hujjatlarni berishdan bosh tortadi. Haydovchini Karmana tuman Navruz mahallasida o'sha hujjatlarni tekshirish maqsadida to'xtatganimizda haydovchi bizning qonuniy talabimizga bo'ysunmasdan avtomashinasini qulflab olib ichkaridan hujjatlarini bermasdan, eshikni ochmasdan shu qonuniy talabimizga bo'ysunmadi. Hozirda shu haydovchi yana bo'sh tortyapti. Haydovchi transport vositasi boshqarmaganman deb. Videoni shu yerga kelganda to'xtatamiz. Stop. Shu yilning 19-aprel kuni Karmana tuman hududida xizmat Shu yilning 19-aprel kuni Karmana tuman hududida xizmat olib borayotgan inspektorlar tomonidan ushbu haydovchi to'xtatilganda avtomashina Endi videoning kulminatsion nuqtasiga e'tibor bering va screenshot rasmga diqqat bilan qarang. Nimani ko'rdingiz? Ha, to'g'ri topdingiz. Bu GAI xodimi. U qo'l telefonidan haydovchini videoga olyapti. Mana bu esa uning mashina oynasidagi aksi. Ko'rdingizmi? Gap yo'q. Ofarin deymiz. Biz buni sezib qoldik, ko'rib qoldik. Qiziq, bu GAI xodimining body kamerasi bo'lsa ham nima uchun o'zining qo'l telefonidan videoga olyapti? Bu nima? An'anaga sodiq qolishmi yoki eski sarqitlardan haligacha voz kecha olmayapmizmi? Uni ustiga eng qizig'i bosh boshqarma ham shu videoni montaj jarayonida body kameradan olingan videoda emas, aynan GAI xodimining telefonida tushirilgan videodan foydalanmoqda. Meni kechirasizlar-u, buni endi qanday tushunish mumkin? Xo'p, mayli. Bunisini ham qo'ya turing. Keyingi videoda ham xuddi shu ahvol. Bu videoni ko'rgansiz. Bosar tusarini bilmagan deputat deb nomlanadi. Nima haqingiz bor, o'rtaga o'tib ketgan ekan. Karantin talablarini bajarishni istamagan deputat. Nimaga deputatga mumkinmi? Bu yerda men deputatni yonini olmoqchi emasman. Umuman video haqida fikr bermoqchi emasman. Lekin videoni olinish jarayoniga e'tibor bering. Yeminle siz durdun mu? Şahar deputatıma! Hiç kaçsın evakol etin yok! Forman yet ya! Video, body kamera tasviri emas, oddiygina qo'l telefonining tasviri. Tasvir uzunchoq holatda olingan. E'tibor bergan bo'lsangiz, video telefonni tik holatda tutib tasvirga olingan. Ikki tomon bo'shliq bo'lmasligi uchun, ya'ni uzunchoq olingan tasvirda ikki tomon qora bo'lib qolmasligi uchun video xiralashtirib, ikki yon tomonga fon berilgan. Bo'ldi. Boshqa hech narsa emas. Bu video ham body kamera tasviri emas, aksincha qo'l telefonida olinganligi aniq. Qiziq, buni qaysi xodim olgan bo'lsa, balki bu videoni ham yonidagi body kamerali GAI xodimi olganmikan? Agar shunday bo'ladigan bo'lsa, u GAI yonidagi sherigining vazifasi chetda turib videoga olishmi? Oldin to'ylarda videochi bo'lar edi. Endi ichki ishlarda ham videochi degan shtat ochildimikan yoki? Aylanib yana shu savolga qaytamiz. Qani bu yerda body kamera tasviri? Axir xo'ja kursinga taqib yurilmagandir bu body kamera. Nega ular body kamerani tasvirini ko'rsatmasdan GAI taqdim etgan qo'l telefonidan olingan videoni ko'rsatishyapti? Bunday holatlardan kelib chiqqan holda mantiqan o'z-o'zidan savol tug'iladi. Body kameralar ishlaydimi o'zi? Agar ishlayotgan bo'lsa, xodim telefon ko'tarib videoga olishning nima keragi bor? Davlatimiz nima uchun millionlab xarajat qilib
xodimlarni body kamera bilan ta'minlab qo'ydi. Hattoki 24 soat mobaynida zaryadi o'lmaydi deb aytib ham chiqishdi. Lekin afsuski, bu yerda body kameraning tasvirlarini ko'rmayapmiz. Faqatgina GAI xodimlari syomka qilgan videolarni ko'ryapmiz xolos. Bularga body kameralar bilan to'g'ri ishlash tartibini o'rgatish vaqti kelmadimikan? Qachongacha GAI xodimlari o'zi to'xtatgan haydovchi bilan qo'lida telefon ushlab gaplashishadi? Bu o'ziga ishonmaganligidanmi yoki o'z bilimiga ishonmasligidanmi? Biz esa mana shunday holatlardan keyin kelajakda GAI xodimlarimizdan body kamerangiz ishlayaptimi degan savolni berib baloga qolamiz va oxirida yana o'sha sinonim so'zlar. Aybsiz aybdor bo'lamiz yoki beayb aybdor bo'lamiz qolamiz. Hurmatli mutasaddilar, hurmatli mas'ullar, agar menga ishonmasangiz, o'zingiz bir chetdan kuzating. Shunchaki zainteres bir GAI xodimining qo'lida telefon ushlab, haydovchiga qaratib videoga olib gaplashayotgan holatdagi jarayonni uzoqdan bir tomosha qilib ko'ring, hurmatli mas'ullar. Naqadar xunuk holatni guvohi bo'lasiz, naqadar xunuk holatni ko'rasiz, naqadar ayanchli va qayg'uli holatni ko'rasiz. To'g'ri, bu narsa oddiy melachovkaday tuyular, lekin bunday qilish noto'g'ri deb hisoblayman. GAI xodimlarining body kamerasi bo'la qo'l telefonidan videoga olish bu noto'g'ri holat deb hisoblayman. Aziz do'stlar, hurmatli tomoshabinlar, agar men to'g'ri gapirayotgan bo'lsam, videoga klass bosib, sen to'g'ri gapiryapsan, haqiqatni gapiryapsan deb kommentariyaga yozib qo'ying. Agar men noto'g'ri gapirayotgan bo'lsam, bemalol dislayk bosib, sen noto'g'ri gapiryapsan deb buni ham kommentariyaga yozib qo'ying. Men bu gapim bilan hamma gaylar telefondan videoga oladi demoqchi emasman. Body kamerali tasvirlar ham bor. Mana body kameradan olingan tasvirlarni o'zingiz ko'ring. Mana bu esa qo'l telefonidan olingan tasvir. Shu yilning 19-aprel kuni Karmana tumani hududida xizmat olib borayotgan inspektorlar tomonidan ushbu haydovchi to'xtatilganda avtomashina oynasini ochmasdan tegishli hujjatlarni berishdan bosh tortadi. Farqini o'zingiz topib olavering. Ikkalasi ham matbuot bo'limidan montaj qilinib ommaga taqdim qilingan. Shu qatorda sizlarga Maqsud Muzaffarovning Avtoblog uz deb nomlangan Telegram kanalini taklif qilaman. Bu kanalda siz parda deysizmi yoki qayta jihoz deysizmi, qonun qoidalar deysizmi, xullas haydovchilar uchun eng kerakli ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Video yoqqan bo'lsa va uni foydali deb bilsangiz, like bosib kommentariyaga o'z fikringizni yozib qo'ying. Sizlar bilan Bahodir Brat admini, men Bahodir bo'ldim. O'zingizni ehtiyot qiling. Keyingi dasturlarga uchrashguncha, xayr.